Assalomu alaykum sport muxlislari, sport ishqibozlari, sport olami kanalimizga xush kelibsizlar. Bugun o'zining professional karyerasida mag'lubiyat seriyalarini qayd etib kelayotgan Charm qo'rqoq ustamiz Qudratulla Abduqahhorov professional boksdagi navbatdagi jangini o'tkazishi ma'lum bo'ldi. Videoyimizni boshlashimizdan oldin, agarda siz kanalimiz mehmoni bo'lsangiz, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Like, podpiska tugmachalarini bosib qo'ying. Qani unda biz videoyimizni boshladik. Keling, men sizlarga avval Qudratulla Abduqahhorov haqida ozgina ma'lumot berib o'taman. Qudratulla Habbulla o'g'li Abduqahhorov 1993-yil 29-avgustda Andijon oblastining Qurg'ontepa shahrida dunyoga kelgan. Qudratulla Abduqahhorov professional boksda yarim o'rta vaznda ringga ko'tariladi. Hamyurtimiz Qudratulla Abduqahhorov IBF reytingi bo'yicha 1-o'rinda, WBC reytingi bo'yicha esa 7-o'rinda turadi. Professional boksda birinchi marotaba 2015-yilning 18-oktyabrda ringga ko'tarilgan. So'nggi marotaba 2021-yilning 13-martida jang o'tkazgan. Hozirgi kungacha professional karyerasida 18 marotaba ringga ko'tarilgan bo'lib, ularning hammasida g'alaba qozongan, 10tasini nokaut bilan tugatgan muddatdan oldin. Qudratulla Abduqahhorov AQShga jo'nab ketgan va bir necha kundan beri okean ortida mashg'ulotlarini davom ettirayotgan edi. Bokschimizning navbatdagi jang sanasi va raqibi aniq bo'ldi. Unga ko'ra Qudratulla Abduqahhorov 11-dekabr kuni Amerika Qo'shma Shtatlarida kanadalik bokschi Cody Crowley'ga qarshi ringga ko'tariladi. Ma'lumot uchun aytib o'tamiz do'stlar, Cody Crowley o'z professional karyerasida 19 marotaba jang o'tkazgan bo'lib, ularning 9 martasini muddatdan oldin nokaut bilan tugatgan. Karyerasi davomida biron marta ham mag'lubiyatga uchramagan va nechta ham qayd etmagan. Avvalroq Crowley bilan to'qnashuv turli sabablar bilan bir necha bor ortga surilgan edi. Mana uzoq kutilgan jang ham 11-dekabr kuni bo'lib o'tadi. Biz ushbu bo'lib o'tadigan jangda Qudratulla Abduqahhorovga zafar va omadlar tilaymiz. O'ylaymizki, hamyurtimiz g'alaba qozonib, yurtimizga g'alaba bilan qaytadi. Sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan xabar va yangiliklarimiz shulardan iborat edi. Yetkazgan xabarlarimizni like tugmachasi bilan baholab o'tishni unutmang. Biz esa videomizga yakun yasaymiz. Biz sizlar bilan xayrlashmaymiz. Keyingi videolarda ko'rishguncha deb qolamiz.